Bola. Bugungi videoda sizlar bilan biz ancha vaqt yo'qolib qo'ydik, lekin shuncha выживания da mana bu narsalarni modimizni qo'yish uchun. Ha, lekin o'yinni boshida maqsadlar ovun. Chetdan oldik maxsus narsalarni. Bunga xafa Faqat bunaqa bo'lmagan. bunaqa maqsadlarni oldik. Bunaqa burtvorlarni o'zimiz maslahat bilan Bunaqa buni qilish uchun pusputunini, debman. Bitta yarmini qilish uchun yettita ana oltin ketdi. Oltin. Shuning uchun buni kreativda olib qo'yaverdim. Lekin sen maslahat pomidorni yemanglar. Hozir o'zimiz sinab ko'rsatamiz. Mana bu sizlarga Ha, ikkiligini beradi. Vashti zo'r edi. Mana shunaqa modlarni yuklash uchun Aytingchi. Biz qiz bola emasmiz. Lekin tuzni qilish uchun qorni oldida spam bo'lishi kerak. Tuzini qilsa bo'ladi. Bitta paqar Ko'radiganlar ko'rib qolsin, lekin Klaus, sen ayt. Klaus anchadan beri Klaus muxlislari ko'rayotgan bo'lsa, Klaus anchadan beri video chiqarmayotganini o'zining kanalida bilamiz, ko'rsatdi. Sizlar ham sal fikr bildirib yozinglar. Biz uni PUBG'lar ham, Minecraft'lar ham biriktiryapmiz. Allaqachon Klausning do'sti Dizzer aytib bo'lgan ikkinchi qismdagi. Uniki sal boshqacharoq. Shuning uchun tarqatanglar, fikr yozib olinglar. Hali ham bitta bola topilmay qolgan. Tushunmaganlar hali ham ikkita bola topilgan deb o'ylayman yana. Birinchi qismini ham ko'rsalaringiz allaqachon ko'rasizlar, lekin ikkinchi qismini o'zlaringiz ko'ringlar, lekin biz allaqachon men kirganimizning sharofati bilan ikkinchi qismni Bahodir akam ko'rdi. Demak, bu endi ikkalasidan ham xabardor bo'lib turdik. Faqat ikkinchi qismida bitta narsasi bor, uni aytmaymiz. Bilasanmi? Unisi moshlanishi men bilan ketadi. O'shani ko'rganlar yozib qoldinglar, lekin palsira mohir bo'lgandi. Unda akkauntim apisasan beringlar, uning akkauntini topolmayapmiz. Yozib qidirib uni topolmayapmiz. Ko'mdi. Shuni kichkinaroqda ham qishloq bo'ladimi? Bola, lekin bu oxirgi bo'lishi mumkin, lekin like bilan tiqinglar, ayamasdan boshlang. Mana shu yerda ovqatlanib olamiz. Bitta sendvich, bitta pitsa, bitta burger. Bola, bu videodan keyin aniq bu Klaus videosini ko'rish kerak. Voy bola! Faqat ovqatga bu merdi. Bittada tushuninglarki, agar bunaqa qishloqini uyini topolsangiz, bilinglar bu merdi. Da. Bola, allaqachon video, allaqachon 3 minutlar bo'lib ketdi. Bola, what the fuck? Qanday mashim bola, men mashim. Rasmiy tushirib qo'ymasa bo'lmay. Chunki mashim Jamol. Yomg'ir yog'ardi, bile bor kel. Shuncha vaqt 2 kunda. 3 kunda yomg'ir yog'di. Va bilaman. Bu xaritani anavi map. Sal pal qishloq saslaydi. Endi biz ketdik o'ynayga o'raldi. Ay, mana tomondan ko'rinadi. Buni o'ldirmaysanmi? Mayli, solamiz. Dachka keyin siz nima qildi o'zi? Lapatni o'ldiraymi? Qachon o'ldiraymi? Pichakni o'ldiraymi? Sandiqni o'ldiraymi? Tayoqni o'ldiraymi? Qilich. Yoki tasakni. Qilich demas kerak. Bolta. Yo'q, boltaman. Zo'r keyin topgansan. O'ldirmang, ket, illa bori. Bosh kiyim chiqsin. Kutdan chiqma. No, Kut chiqma, kut chiqma, kut chiqma. Allaqachon 5 minut. Nima tarsakini uramiz. 2 minutlar bo'lib ketdi. 5 minut bo'lib ketdi. Videomiz Biz yuzasi 1-2 minut qilamiz dedik-ku. Hopma, ikkinchi qismini chiqaramiz. Bo'pti, shu paytga shu videoga insof bilan 50 ta like. Chunki meni videomga oxirgi payt like ham obuna ham yig'ilmay qolyapti. Bola. Qanaqa insonsizlik? Qanaqa insonsizlik? Qanaqa insonlik men? Ishlatmadim. Biroz o'rgatganimiz. Faqat Technoblade'ning kiyimini skin oladigan. Rosa skin olganmiz. Skin o'zimizni mashinamizga yuklab olganmiz. Keyin bu modlarni, mod oladigan narsalar bor. Sizlarga modlarni oxirgisidan ko'rsatib ketyapti. Qanaqa insonsizligi, bola? Bo'pti desak. Boshqa odamlar bitta oddiy hech gapirmasdan video chiqarib qo'yapti, bo'ldi. Trend. Ba'zi birlar menday qiladi. Bir kun kela yotir, qirib baqira kela yotir. Voy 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 voy. Qirib baqirab kela yotir deganiga 1 millionlar like yig'ilib tashlab. A bizniki uyat. Uyat emasmi? Bitta like ham yig'ilmayotgani yo'q. Faqat dadamni, ayamni o'zimiz like bosib qo'yamiz yoki kompyuter, noutbuklardan like bosib qo'yamiz, bo'ldi. Bu kanalga obuna, like boshlagan ekan, men like bosmay ketib qolmanglar. Sen qanaqa trend? Mana trend sizlarga. Mod qanday olishni o'rgatyapti. Bo'pti, hammang uyatsizlar. Uyat. Uyatmasmi? Uyatmasmi? Qo'limni olay. Men to'xtatolmayman.